sizlarni Toshkentda eltamiz, Toshkentdagi o'rga sizlarga bir har oyga bir 100 dollar madad maosh beramiz debdilar Afg'oniston tomonidan. Afg'onistondan konkurs asosida O'zbekistondagi maxsus bilim yurtiga ta'lim olish orzusi bilan kelgan 100 dan ortiq talaba desember oyining 16 kuni darslarga borishni to'xtatganlar. Asosiy sabab bu yerga kelganlardan beri o'tgan 1 yildan ko'proq vaqt mobaynida oylik madad maoshlari berilmagani. O'tgan yil bu yerga 141 talaba bilan ma'sul bilan Afg'oniston fuqaro o'qish ta'lim markazining talabasi bo'lib Toshkentga kelganmiz. Bizlarga qaror ediki, va'dalari shu ediki, sizlarni Toshkentda eltamiz, Toshkentdagi o'rga sizlarga bir har oyga bir 100 dollar madad maosh beramiz debdilar Afg'oniston tomonidan. Va endi shu va'dalarga ular amal qilmay turibdilar va bizlarni maoshimiz uchun madad maosh 100 dollar har oyga bir ma'sulga bir talabaga berar edi, o'sha kelmay turibdi, bermay turibdi. Endi bizlar 12 oy bo'ladiki, hozirgacha madad maoshimizni qo'lga olmaganmiz. Shu uchun bizlar qarab 3 kun 4 kun bo'ladiki, etsof darsi qilganmiz. Biz Termizdagi talabalarning 1 yildan ko'proq vaqt mobaynida Afg'onistondagi turli maqomlarga qayta-qayta murojaatlari nima uchun hanuz javobsiz qolganligi haqida Oliy ta'lim vazirligi so'zchisiga murojaat qilgan vaqtimiz quyidagi javobni oldik. O'zbekistonda o'qiyotgan madadmosh huquqiga ega bo'lgan talabalar ro'yxati idora bosqichlaridan o'tish uchun Moliya vazirligiga jo'natilgan. Moliya vazirligi tasdiqidan so'ng Tashqi ishlar vazirligiga jo'natiladi. Keyin mazkur vazirlik orqali pul O'zbekistondagi talabalar hisobiga o'tkaziladi. Koronavirus sabab madadmoshlari sal kechiktirildi. Xudo xohlasa, kelasi oyga qadar o'z madadmoshlarini oladilar deb umid qilaman. Ammo talabalarning aytishlaricha, bu kabi kelgusi oy qabilidagi va'dalarni shu yil mobaynida juda ko'p marotaba eshitganlar. O'tgan oy Oliy ta'lim vaziri muovini Termizga kelgan va shikoyatlarga quloq tutib bir hafta mobaynida maoshlar to'lanishini va'da bergan. Ammo hozirgacha hech narsa o'zgarmagan. Ayni vaqtda Afg'onistonlik talabalar yuz tutayotgan muammolar faqatgina to'lanmagan maoshlar emas. Biz avval Afg'onistondagi turli bilim yurtlari, jumladan Kobul tibb bilim yurtida o'qiyar edik. O'tgan yili Afg'oniston Oliy ta'lim vazirligi tomonidan O'zbekiston ajratgan burslar asosida bu yerga qobiliyatlik o'qish uchun kelgandik. Biz Toshkent tibb bilim yurtida o'qishimiz haqida qaror olingandi. Ammo bizni Termizga olib keldilar. Lekin bu yerda qobiliyatlik bo'limi yo'q. Shuningdek, ikki mamlakat ta'lim tizimi ham butunlay farq qiladi. Bu yerda biz qobila bo'lish uchun tibb fakultasidek 6 yil o'qishimiz kerak. Shunday ekan, biz Toshkent borib, tibb bo'limida o'qishimizni xohlaymiz. Bundan tashqari, maoshlarimiz berilmagani sabab hammamiz mushkil ahvoldamiz. Termizdagi afg'on talabalari yuz tutayotgan muammolar, hatto ta'lim jarayonini mutlaqo to'xtatish qaroriga undayotganini aytadilar. Va afg'on rasmiylarining va'dalari shu qadar uzoq vaqt biron amaliy natija bermayotganidan dardlarini kimga aytishni bilmaydilar.